prezident aytayapti, odamlarni rozi qilishdi. Xassak bilan rozi qilib bo'lmaydi odamlar. Yurish kerak, ichiga kirish kerak, madadkor bo'lish kerak, yelkadosh bo'lish kerak, davolash kerak, bolasini o'qitib berish kerak. Mana meni niyatim sizlarga. Mana meni topshiriq. Agar ehsonga, saxovatga o'z hissalaringizni qo'shmoqchi bo'lsalaringiz, ushbu video roligimizga maksimal darajada bittadan like bosib, kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldiring. Tashlandiq joyda, mana shu tashlandiq binoda bular kelib, ikkita beva ayol, ular odamlar nima bo'lyapti? Bular nima? Boshqa bir dunyodan tushgan, Marsdan tushganmi yoki odam emasmi? Ha bizmi bular? Bunaqa haqorat qilmaylar. Musofirdagilar hech qachon sizlarni ko'chada qoldirib qo'ymaydi. Mol ichadigan suvni ichsang bo'lmaydimi? Ha, suv toshsalaring, sizlar ariq suvni ham ichsalaring ham bo'laveradi. Men haqorat qilyaptimi? Shunday qilyapman. Odam bermasam haqorat qilmasin, hatto haqorat qilmasin. Haqorat ham qilyaptimi? Aytibman-ku, boyagi qizchani. Ey, Osmon shaharchasidagi o'g'il bolalar, erkaklar. Bitta uydan bitta odam, bitta erkak yig'ilib shu beva ayolga yordam bersalaring bo'lmaydimi? Savob bo'ladi. Hurmatli do'stlar, agar kimda-kim zakot qilmoqchi bo'lsa, ehson qilmoqchi bo'lsa, mana shu uyda ikkita beva ayol yashar ekan, tashlandiq uyda. Kimda-kim ehson qilmoqchi bo'lsa, ekrandagi Sberbank hisob raqamlari qo'ldan kelguncha ehson qilishi mumkin. Agar ehson qila olmayapsizlarmi, moddiy tomondan yordam qila olmayapsizlarmi, ushbu video roligimizga maksimal darajada bittadan like bosing, shuni o'zi ham bir savob. Avvalambor barchangizga assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari va musofiritlarda yurgan jigarlarimiz kanalimizga xush kelibsizlar. Xullas, hozir biz Baxmal tumanida bir oilani xabar olishga keldik. Bizga murojaat juda ham ko'p bo'ladi. Mana shu joylarni rasmini jo'natganda bizga o'sha rasm bo'yicha qidirib keldik. Insonlar mana shu joylarda rasmini tushirib, shu yerda bir oila yashaydi, ikkita qaruvchi suyu. Xabar yozishgan, o'sha bo'yicha kelyapti. Ikkita ayol deb yashaydi, ikkita ayol bor ekan. Irada, Madina. Qizchani chaqir menga.
Açama. Ke? Nega qara? Bu yoqqa kelsang? Madinamida? Ha, televizorda multfilm ko'rish yaxshi ko'rasan? Ha? Senga televizor olib keldim, qara. Axir. Ochchi vazing bir. Och. Mana shu. Televizor endi seniki. Tushunmi? Bo'ladimi? Chiqib turamiz-a. Qani buni olim akasi olib kirib bering, ustanovka qil. Yo'q, bersangiz ham. Zor bo'ladi. Bular qayerga qo'yildi? Mana shu oshxonalaringizmidi sizlar? Ha, shu. Produktlar bormi o'zingizda? Yana yo'q. Kecha bozor kirib, bozor qilib olganmiz, yo'q edik. Rahmat, shunchalik. Mana bunday sovuq kunda issiq-issiq ovqatlarni qilasizlar, go'sht bormi? Xullas bitta xo'jalikka nima kerak bo'lsa, Iroda opa, xolajon. Nima kerak bo'ladigan bo'lsa, barini olib, nima olib kelib qo'ying. Bir duo qilib qo'ying, mana shu Rossiyada yurgan, musofirda yurgan hamma insonlarga bir duo qilib qo'ying. Hayajonlanganda nima deyish kerak? Musofirdagilar hech qachon sizlarni ko'chada qoldirib qo'ymaydi. Umri uzoq bo'lsin. Bolalarning baxtiga omon bo'lsin. Bizdek hech kim bo'zlab qolmasin. Sog'-salomat yursin. Rahmat sizlarga. Shuncha. Sizlarni eslagan uchun. Umriga ming bersin. Joylarda ham hali-haligacha odamlar yashaydi ekan. Bu tomonda chak ko'tib yotibdi, yerda suv bor. Mana. Ko'rasizlar? Men ustimga tushdi. Bitta anaqa istadigan pechgacha bor ekan. To'g'risini aytaman, o'jiz, qo'rqinchli. Hozir bahor oyida turibmiz, men sovqotayapman. Endi kechagi yanvarda 1-2-sidagi sovuqlarni o'zlaringiz tasavvur qilaverasizlar. Bu oila qanday yashadi ekan, tasavvurini ham keltira olmayman. Mana shu xonada o'tirasizlar. 6 bosh yashaymiz. Hozir men bolalar maktabda. Ha-ha. Uchalasi ham qaynam, o'g'lim qaynamnikiga ketgan, hozir nima deydi, ustini qurt nima qilib kelishga ketgan. Ikkala uyib qopti. Hozir shunda ikkalaringizda ham xo'jayinlaringiz yo'qmi? Yo'q, yo'q. Men xo'jayinim vafot etgan. Xo'p, sizniki? Zaksimiz bunda. Ikkalangiz mana shu yerda kelishib yashaysizlar, ha? Shunday. Arenda to'laysizlarmi betga yoki? Yo'q, hozircha hech arenda davlat hisobidan. Bu qanaqa joy betlar? Siyer bansas bo'lgan avval. Ha, banisa bo'lgan, ha? Bu joy o'zi qayer? Mana shu yerda. Mana shu qaysi viloyat, qaysi tuman? Jizzax viloyati Baxmal tumani Oqtosh qishloqlar yig'iniga qarashli katta 2 qishloq. Bir Osmatmi yo? Osmat. Osmat, ha? Osmat shaharchasi. Mana shu aynan mana shu xonachada, mana 4ga 4 xonada 6 kishi yashaysizlar. Shunday. 2 ta oilacha. Shunday. Bir-birlaringizni tanimaysizlar. Yo'q, tanimasdik, endi tanishdik. Endi hayot yo'llari shunday olib kelib tanishtirganda. Shunday, shunday.
Bu eski kanaka joy bo'lgan bet. Polisiya bo'lganmi? Polisiya bo'lganmi? Kanaka polisiya bo'lgan. Tip polisiya sayyidlar bansiyasi bo'lgan. Avval. Ha. Mana shu yerda endi yashadingiz, to'g'rimi? Ha, yoziga nima qildik-da? Nima o'tib yotibdi bu yer, mana yerdan chakka o'tib yotibdi. Shifr yo'q tepasida. Mana yerdan chakka o'tdi. Ha, chakka deydi hozir. Shifr ketdi, nasinga boshqa. Hozir suv o'tyapti, bilmayman. Suv o'tyapti. Ha, shu yerda ikkita oila birga bo'lib yashaysizlar-da? Shunday. Qishda bitta xonada. Yo'q-da. Boshqa xona, sizlar boshqa xonada turasizmi? Mana shu yerda turasiz? Men avval boshqa yerda turaman, bu yerga kelgandan beri bitta xonadamiz. Qanchadan beri bitta xonada yashaysiz? Bir yil bo'lib qoldi, yozdim. Bahor oylari nima, shunaqa maymida shunday edi. Boshqa xonalar ham bo'lmaydi-da? Ha, mana. Ha, bu var. Bu tarafa qana? Bu shu. Bu tomondan kirib, bu tomondan chiqib ketadi-da. Yo'q. Qo'yib tashaganmiz. Bu yerda ham ko'chada bu yoq, to'g'rimi? Shunday, shunday ko'cha. Sovuqda kirishini qaranglar. Bu taraf. Bu ham shu xonacha hammasi. Oddiy xona, to'g'ri. Oddiy xona. Ha. Yashashga yaroqsiz-da hammasi. Bette nima buzishadimi yoki? Yo'q, buzishga ruxsat berilmaydi. Tashlandiq joyda yashaysizlar, xullas, to'g'rimi? U yerda qanaqa tashlandiq joy, nari yerda ham biz bo'ya kirdik. U nima deydi? Rengi xona bo'lgan endi, balisa bo'lgan paytda rengi xona bo'lgan. Ha. Shuning uchun bu yerda yashab turibsiz, bu yerda xonasi katta-ku, uni yashashdi, bu yerda umuman iloji yo'q. Hamma tomondan chakka o'tib, nima qilib ketardi? Ha. Hamma tomon ochilyapti. Bu tomonda boyagi kigiz o'rab qo'ygan joyingizlar. Bu yer boshqa xonalar umuman hech kim yashamaydi. Umuman bu tashlandiq joy, to'g'rimi? Shunday. Tashlandiq, hech kim holdan ham xabar olmaydi. Sizlar kelib, shu yerda kun ko'ryapsizlar. Shunday. Qo'ni qo'shnilarim endi hammasi emas, hammasini yomon desa nima bo'ladi, lekin ko'p boyagi Madinani mana yerga qo'y boqadi, mol boqadi, hovliga kelib, boqmang sizlar bu yerga nima qiladi, qo'qitib ketadi desa, sizlarni bu yerdan quritaman, palon qilaman, har xil haqorat qilib, uyga yig'lab kelyapti-da shu qiz. Mana shu tashlandiq joylar, ha? Ha, tashlandiq joy. Padaringa minglanadi, senga qo'shni. Qo'ymaydi qo'shni. Qo'rsidi. Bir atrofini ko'rsak bo'ladimi mana shu uyda? Mana shu yerdan bo'lib, bu yerga yashay. Mana shu yotgan. Boqma desa, shunday haqorat so'zlar aytibdi-da, ana qizchani borki ko'nglini sindiribdi-da, yig'lab chiqibdi ichkariga. Mana do'stlar, mana shu tashlandiq joyda, mana shu tashlandiq bino. Eskidan ana balisami, shunga o'xshagan bir poliklinikam bo'lgan edi. Mana shu eski joyda bular kelib, ikkita beva ayol mana shu yotga kelib, bitta xonasini o'xshatib, 6 kishi. Bir opamizda 3 ta farzandi bor, yana bitta opamizda bitta qizchasi bor. Mana shu yerga boya ko'rgan xonangizda kichkina bir joyda yashayapti. Bu vashe ujiz. Bu taraflarda ham oqqonlar ko'rsak bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi. Mana shifrlarni mana ketish, yomg'ir, shamolda, kuchli shamolda uchib tashayapti. Chakka o'tib ketyapti shunday. Mana bu shifrlar tushib ketgan. Shamol bo'lsa uji qo'rqib qolgan mana. Qudat qo'tasha saqlayman hamma nimani shifrlarni yetdim. Mana bunaqa narsalarni qotirganda. Buni o'zimiz qilganmiz. O'zimiz qilganmiz. Bos, do'stlar, buna qarang. Shamolga. Lattani qarang ahvolini. Mana bittada tors yo'q bo'lib ketadi. Mana shu sharoitda ikkita ayol yashamoqda. Necha yildan beri odam yashamaydi bu yerda? 5 yildan beri-da. 5 yildan beri mana shu yerda hech kim yashamaydi. 5 yil, 6 yil bo'ldi. Bu gaz uzilgan, ha? Uzilgan dedingizmi? Bizdan uzilgan faqat. Faqat mana shu joydan kesib tashlashgan. Sizlar uchun qolgan qo'shnilarda gaz bor. Hammada bor. Bu yerda, bu yerda hammasi bor. Faqat mana shu. Gazga murojaat ham qildim, gaz ular bermadi. Kadastring yo'q dedi. Kadastring bo'lmasa gaz biz ular bermaymiz dedi u. Yonasanmi, boshqa narsa qilasanmi, bizda ishimiz yo'q dedi.
Odamgarchilik to'g'risi yo'qolib ketibdi do'stlar. Stolbadan ulap ber deb elektrisitga ham nechchi marta murojaat qildim. Ulap bermayapti. Umuman kelmaydi ham, xabar olmaydi mana. To'kit ahvoli. Almashtirganim bu. Undan avval ulam hammasi. Shuning uchun mahallaga chiqdilaringizmi? Mahallaga ham chiqdik. Mahalla ham ana qarashamiz mana shu, lekin hech natija bo'lmadi. Bu yerda hamma ko'p to'shaklar yonib bo'lgandan keyin o'zim majbur namoz o'qidim keyin. Vaqir, Akbar. Ahvolni ko'ryapsizmi? Mana shu yerdan shamol kirib, mana shu polni skvotnyak bo'lyapti-da polni atrofida. Biznar tomonini ham ko'ramiz. Sovuq qor kunlari qoram to'lpaydi ichkariga. Qati deb et, imini. Tippanisa. Yo, tippanisa, mahallaning nomini ayting-da menga. Kaltota 2. Kaltota 2. O'smat shaharchasimi? O'smat shaharchasi. Ey, O'smat shaharchasidagi o'g'il bolalar, erkaklar. Bitta uydan bitta odam, bitta erkak yig'ilib. Mana shu bevo ayolga yordam bersalaring bo'lmaydimi? Savob bo'ladi-yu. Bizga yordam bermasang, haqorat qilmasin, hatto haqorat qilmasin. Haqorat ham qilyaptimi? Aytayapman-ku, boyagi qizchani sizlarni bu yerdan yo'qotaman. Yo'q. Ha. Nimaga bunaqa yashaysizlar deding, yo'qligidan shundaysan. Ariqdan suv olib kelib, krandan hani dedik, birovnikidan krandan suv olib kelsa, molichadigan suvni ichsang ham bo'ladi. Molichadigan suvni ichsang bo'lmaydimi? Ha, suv toshsalaring, sizlar ariq suvini ham ichsalaring ham bo'laveradi, men haqorat qilyaptimi? Shunday qilyapman. Biz ko'chada yuramiz, ko'proq bular qilyapti-da. Masalan, yo, mazam bo'lmasa uyda bo'lsam ham, bolalar chiqadi, men kamdan-kam chiqaman, shunaqa. Yig'lab keladi. Katta xotinim, onam qatori. Bolam nevarasi qatori bo'yapti-da. Lay odamlar nima bo'lyapti? Bular nima? Boshqa bir dunyodan tushgan, Marsdan tushganmi yoki odam emasmi? A biz ham bular. Bunaqa haqorat qilmanglar. Merhaba dostlar, Madinani ham televizorimni, kanallarimni stonokka qilib beradi. Olmaga yaxshi tushunadi televizorlarga. Katta qiz bo'lyapsizlarmi? 23. Sizlarim o'qib ketibdi-yu. Biz o'qib kelmaganda. Qas yaptık. Birada pa sizde kullik iş haqqingiz qancha? 25. 25 ming so'm. Ko'ryapsizlarmi do'stlar, 25 ming so'm. Oyiga qancha bo'ladi? To'liq ishlasam 750. O'zi oyiga qancha topar? Yetadimi 25 ming so'm? Bo'ladi. Ana opa sizga. Yo, olavering. Oling. Mang. Oling mana pulni. Ishga bormadingiz bugun. Men ko'rdim. Mayli, bu pul uchun siz biroz ishlashingiz mumkin, lekin mayli, men ko'nglimdan chiqarib berdim. Men Madinaga kiyim qilasizmi, produktda qilasizmi, men ko'nglimdan. Faqat bir duo qilib qo'ysangiz bo'ldi bizga. Biz endi sekin qaytaylik, duo qiling. Ha, Svit ham keldi. Endi bolajon qo'yib beraman sizlarda televizorga. Bola televizorda bolajon ko'rdim, bo'ldimi? Valadesta u qiz, xudo xolasa katta qiz bo'lsa. Duo qiling, Yurod opa. Sizlarga ham bizga yordam bergan mana shu musofirlarga ham hammasini baxtini, ishini, omadini bersin. Sizler qatori bizlarim uyli joyli bo'layik. Musofirdagilarga duo qiling. Musofirlar oilasini baxtiga, oilasi ham, bolalarining baxtiga. Hamma o'z baxtiga sog' bo'lsin. Rahmat sizlarga. Do'stlar, salomat bo'lsinlar. Rahmat. Bo'pti, opaylar. Xudo xolasa biz yana ko'rishamiz. Do'stlar, ekranda karta raqamlar turibdi. Kimda-kim ehson qilmoqchi bo'lsa mana shu oilaga. Agar ko'proq moddiy tomondan pul yig'iladigan bo'lsa, iloji boricha mana shu ikkita qarovchisi yo'q, xo'jayini yo'q beva ayollarga uyqu berishlikka harakat qilamiz. Ekrandagi Sberbank hisob raqamlariga bemalol qo'llaringizdan kelguncha 100 so'm bo'lami, 10 rubl bo'lami, 100 rubl bo'lami ehson qilishlaringiz mumkin. Do'stlar, bu yog'i endi qorong'i tushdi, sovuq ancha. Endi biz ham sekin uyga qaytamiz.
Hammalaringizga e'tiborlaringiz uchun katakan rahmat. Ushbu video roligimiz ko'rtiribsizlarmi? Endi bemalol kommentariyaga tushib o'z fikrlaringizni qoldirishlaringiz mumkin. Ushbu video rolikka maksimal darajada bittadan like bosib, saxovat pesha do'stlarimizga jo'nating. Xayr, sog' bo'lasizlar.